Zindamisan? Ko'chaga chiqaylik, yur, gaplashamiz. Aka, bo'ldi. Bo'ldi, aka, bo'ldi. Nechi pul bo'ldi? 340 ming sanada. Mana buni ol. Qanaqa reklama, aka? Shu yomg'irda reklama qilib berish kerak, mana shu. Nima deb reklama qilib berish kerak? Shu to'ylarga yomg'irga chiqyapmiz deb Men to'yga chiqayman. Yo'q, man chiqaman. Просто mana shu akkauntga yozsanglar, Mana shu брат yomg'irda to'yga chiqib beradi. Yo'q, yomg'irda to'yga chiqib beradi emas, to'ylarga borib yomg'ir qilib beradi deyishingiz kerak. Siz yomg'ir qilib bera olmaysiz-ku. Voy, пожарный komandam bormami? Ha, bo'ldi, давай. O'sha chiqib turib, qanaqa ranglari borligini hozirdan aytib qo'yaman. Uchta rang bor. Yomg'irda. Ha. Ha. Uchta yomg'ir qilib bera olamiz, qizil yomg'ir qilib bera olamiz. Agar ja zo'r pulini жирный beraman desa, xohlagan rang barang qilib beraveramiz. Вообще zo'r. Nima Ha. kompaniyasi oti? Bekorchilik. Bekor. Voy, rostdan aka, Instagramda kim bekorchilik yozib ko'ring xohlasangiz. Ya, bo'ldi, bo'ldi. O'shani sal reklama qilib bersangiz, faqat mana bunaqa anavi qilayotganingizda индийский ashula qo'yib yuboramizda, chunki faqat индийский kinolarda yomg'irlar. Nima qilib berishim kerak? Bular anavi bekorchi emas komandadan manimcha. Vaqtini bekor o'tkazmaydi. Shohruxxonni ashulasi, ya? Африканец midi u? Indiyalik. Ha, Hindistonlik. Bo'l. Bo'ladimi? Qayerda ochib beray? Bundoq просто bundoq kelib turib, bundoq qilib bersangiz, o'zi shuni o'zi yetadi. Да, aka. Bu sal o'xshan, endi bunaqasiga. Yoshligimdan Shohruxxonga fanatman. Ah. Kumirimman, ha. Kumirim. Gap yo'q, aka. Sen любой videoni bitta skopировать qilib turib, mana shu yerga kirib turib, bitta tashlaysiz, 1 sekundda ham videosini, ham ashulasini chiqaradi. Yo'q. Eng qiziq narsasi bor hali, buni opa dodasi ham qilolmaydi. Отправить bosib turib, chizuvcha bilan ROUND deb bitta tashlasangiz, если что, отчетностьga, ha, отчетностьga zo'r narsa. Voy, zo'r ekan lekin. Buni nomi Совет Insta Bot.